Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ko'p kvartirali uylarni boshqarish faoliyatini amalga oshirish qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Xo'sh, ushbu qaror bilan qanday yangiliklar va o'zgartirishlar kiritilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Olmazor tuman adliya bo'limi bosh maslahatchisi Zuhrobek Toshtemirovni taklif etganmiz. Zuhrobek, xush kelibsiz. Zuhrobek, sizga savolim quyidagicha: O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ko'p kvartirali uylarni boshqarish faoliyatini amalga oshirish qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi qarorining ahamiyati nimalardan iborat? Avvalambor, ushbu qarorni qabul qilinishiga asos bo'lgan sabablarga to'xtalish kerak bo'ladi. Avvalambor, 2021 yil 19-iyunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ko'p kvartirali uy-joylarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risida qarori qabul qilindi. Ushbu qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida 2022 yil 3-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasi 3 sonli qarori qabul qilindi. Ya'ni ko'p kvartirali uylarni boshqarish faoliyatini amalga oshirish qoidalarini tasdiqlash to'g'risida qarori qabul qilindi. Bu qaror bilan qoidalar tasdiqlandi va amaliyotda uchrayotgan ko'plab muammolarga yechim vujudga keldi. Ushbu qaror bilan tasdiqlangan qoida orqali qoidada asosiy o'zgartirishlar va qo'shimchalar va zamonaviy boshqarish tizimi amaliyotga joriy etildi. Qaror bilan ko'p kvartirali uylarni boshqarish faoliyatini amalga oshirish qoidalari tasdiqlandi. Ya'ni bu qoidalar asosida endi boshqariladigan bo'ldi. Bizaga ma'lumki, ko'p kvartirali uylarni boshqarish organlari bular: yuridik shaxs bo'lgan boshqaruv tashkiloti, jismoniy shaxs bo'lgan boshqaruvchi, bevosita joylarda mulkdorlarning tomonidan boshqariladigan taqdirda ko'p kvartirali uylar boshqarish kengashlari tomonidan amalga oshiriladigan bo'ldi. Bular joylardagi ko'p kvartirali uylar mulkdorlari tomonidan kelishuv asosida joylarda saylanadi, saylanadigan tashkilot hisoblanadi, yuridik shaxs yoki jismoniy shaxs tomonidan boshqariladigan bo'lishi mumkin. Agarda bunday bo'lmasa, o'sha ko'p kvartirali uy-joylarda yashayotgan aholi tomonidan kengash tuziladi, kengash a'zolari tomonidan boshqariladi. Ya'ni bu o'sha ma'lum bir hududda yashayotgan aholi ko'p kvartirali uylarini saramjon sarishda saqlanishi, texnik jihatdan toza bo'lishi, avariya dispetcher holatlariga javob beradigan bo'lishlarini oldin olish maqsadida qilinadigan faoliyat hisoblanadi. Sizga navbatdagi savolim quyidagicha: yangi tartib bo'yicha quyidagilarni nazarda tutuvchi ko'p kvartirali uylarni boshqarish faoliyatini amalga oshirish qoidalari qabul qilinyapti. Bular nimalardan iborat bo'ladi? Shu ushbu qoidalar haqida bir teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Bizga ma'lumki, ko'p kvartirali uy-joylarni boshqarish faoliyati O'zbekiston Respublikasining uy-joy kodeksi ko'p kvartirali uylarni boshqarish to'g'risidagi qonunlari talablariga asosida amalga oshiriladi. Va ushbu Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan qoidalarga ko'ra, kelgusida joylarda tashkil etilayotgan ko'p kvartirali uy-joylarni boshqarish organlari faoliyatlari ma'lum bir tizimga tizimlashtirildi va qoidalar asosida amalga oshirilgan bo'ldi. Ko'p kvartirali uylarni boshqarish organlari doimiy ravishda quyidagi ma'lumotlarni joylarda berib borish shartligi belgilab qo'yildi. Boshqarish organi joylashgan yerning kirish qismida boshqarish organining nomi, boshqarish organining manzili, boshqarish organining telefon raqami va elektron pochta manzillari, boshqarish organining ish tartibi va ko'p kvartirali uylarning barcha kirish qismlarida yoki ko'p kvartirali uy-joylar hududlarida joylashgan e'lon taxtachalariga esa boshqarish organlari nomi, restri, joylashgan manzili, ish vaqti, telefon raqami, elektron manzili, veb-sayti manzillari joylashtirib qo'yilishi ko'rsatib o'tildi. Shu bilan birga majburiy badal, ko'rsatilgan xizmatlar uchun to'lovlar ham miqdorlari ko'rsatib qo'yilishi shartligi belgilab o'tilgan. Ma'lum bir hududda joylashgan ko'p kvartirali uy-joyda yashovchi aholi tomonidan so'rovnoma yuborilganda boshqaruv organi tomonidan 3 kunlik muddat ichida ularga to'liq ma'lumot berish kerak. Bizaga ma'lumki, ko'p kvartirali uy-joylarda avariya holatlari bo'ladigan holat bo'lsa, qandaydir texnik shikastlar yetganlik xabar bo'ladigan bo'lsa, ushbu qoidada tasdiqlangandek avariya dispetcherlik xizmati ham joriy etilmoqda. Avariya dispetcherlik xizmati 24 soat sutkalik 24 soat tartibda xizmat ko'rsatiladi. Ya'ni yashash manzilidagi aholi tomonidan qilingan murojaatlarda 24 soat muddat ichida javob beriladi. Agarda ular tomonidan o'z vaqtida xizmat ko'rsatilmasa yoki murojaatchilarga lozim darajada javob berilmagan taqdirda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining hududiy bo'limlari tomonidan ularga nisbatan chora ko'rilishi mumkin va ular uy-joy xizmat ko'rsatish vazirligining hududiy bo'limlari tomonidan nazorat qilinadi.
Zuhrabek, sizga navbatdagi savolim quyidagicha. Ko'p kvartirali uylarning billing tizimi orqali boshqarish deganini nimalarni aytish mumkin? Bu tizim o'zi nima? Kelgusida boshqarish organi tomonidan har qanday faoliyati billing tizimiga moslashgan bo'lib, billing tizimi asosida boshqariladigan bo'ldi. Ya'ni bu onlayn tarzda boshqarib boriladi. Kuzatish mumkin bo'ladi, uning faoliyatini bemalol kuzatib borish mumkin bo'ladi. Bizaga ma'lumki, billing tizimi orqali boshqarish organining faoliyatini kuzatish mumkin bo'ladi. Billing tizimi orqali shu ma'lum bir hududda joylashgan ko'p kvartiralar, uy-joylar mulkdorlari yoki aholisi tomonidan boshqarish organining faoliyatini nazorat qilsa bo'ladi. Va billing tizimi orqali avariya dispetcherlik xizmatlarining faoliyatini ham nazorat qilsa bo'ladi. Shuningdek, majburiy badallarning yig'ib olinishi va ko'p kvartirali uy-joyda xonadon bay, ya'ni har bitta xonadonga teng taqsimlanishi nazorat qilinadi va har bitta aholiga SMS orqali xabar keladi. Masalan, bizaga ma'lumki, bir yilda bir marta majburiy tartibda boshqarish organi tomonidan hisobot topshiriladi o'sha ko'p kvartirali uy-joy aholisiga va ular tomonidan avvaldan rejalashtiriladi. Ko'p kvartirali uy-joylarning qaysidir qismlarida xizmat ko'rsatilishi kerak, kelgusida qanday yangiliklar kiritish kerak, qanday kamchiliklarni oldini olish maqsadida rejalar tuziladi. O'sha rejani ijrosini ta'minlash maqsadida majburiy badallar yig'iladi. Ya'ni ko'p kvartirali uy-joy aholisining xonadon boyi har bittasidan teng miqdorda badallar yig'ilib olinadi va ushbu badallar hisobidan ta'mirlash ishlari olib boriladi. Ta'mirlash ishlarining sifatliligi nazorat qilinadi. Agarda sifatli bajarilmagan bo'lsa, boshqarish organi tomonidan o'z hisob mablag'laridan qayta ta'mirlab berish ko'rsatib o'tilgan. Mana siz hozir bevosita o'sha boshqaruv kompaniyalarini aholi oldida bir yil ichida bir marotaba hisob berish xususida ma'lumot berib o'tdingizda. Lekin aksariyat hollarda bu boshqaruv kompaniyalari o'sha ma'lum bir shirkatlar tomonidan bunday holatlar kuzatilmadi. Agarda bular bunday hisobdorlik bermasa yoki o'shanday ma'lumotlar berib o'tmasa, ularga nisbatan bir chora-tadbirlar belgilab berilganmi qonunchilik bo'yicha? Albatta, qonunchilikda ko'rsatib o'tilgan. Bizaga ma'lumki, ular o'rtasida shartnomaviy munosabat hisoblanadi. O'rtada shartnoma tuziladi. Shartnomaviy munosabat bo'lgandan keyin shartnomada ko'rsatib qo'yiladi. Keyin har yili o'zlari umumiy yig'ilishda belgilab olganlaridek qanday ushbu ko'p kvartirali uy-joyda qaysi tizimida muammolar borligi va qaysi kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha rejalar tuzilgan bo'ladi. Shu rejani ijrosini ta'minlash maqsadida ko'p kvartirali uy-joylarni mulkdorlari ham o'zlari shaxsan nazorat qilishlari ham mumkin. Qay tarzda bajarilganligi, sifat nazoratini o'zlari ham o'tkazishlari mumkin yoki boshqa tashkilotlar orqali baholatishi ham mumkin bo'ladi. Agarda xizmat ko'rsatuvchi boshqaruvchi organ tomonidan lozim darajada bajarilmaganligi bo'lgan taqdirda ko'p kvartirali uy-joylarning mulkdorlari huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, adliya bo'limlariga yoki kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining hududiy bo'limlariga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Ular tomonidan nazorat qilinadi. Shaxsan inspeksiya bor, inspeksiya joylarga chiqib, sifat nazoratini amalga oshiradi. Sizga bermoqchi bo'layotgan savolim quyidagicha, ushbu qaror bilan ko'p kvartirali uydagi umumiy mol-mulkni saqlash va ta'mirlash uchun xizmatlar hamda ishlar ro'yxatini shakllantirish va tasdiqlash ham belgilab berilyapti. Bu nimalardan iborat? Shular xususida ham bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Ma'lum bir hududda joylashgan ko'p kvartirali uy-joylarda aholisining 50% yig'ilganda yig'ilish o'tkaziladi. Yig'ilishda 50% yig'ilib ovoz bergan taqdirda shu reja tasdiqlanadi. Ya'ni boy aytib o'tganimdek, kelgusida qanday ishlarni amalga oshirish bo'yicha va ko'zlangan maqsadlarni amalga oshirish bo'yicha ish rejasi tuziladi. Shu ish rejani tasdiqlash hududlardagi xalq deputatlar kengashi tomonidan tasdiqlanadi. Va shu ijrosini yil davomida amalga oshirib borishadi. Va o'sha ko'p qavatli uy-joylar yoki binolarda eng asosiy masalalardan biri favqulodda masalan avariya yoki dispetcherlik xizmatlari ko'rsatishni talab qiladigan holatlar bor. Masalan, yarim tunda yoki qaysidir kunni qismida suv toshishi yoki tomdan suv o'tish holatlari yoki qandaydir avariya holatlari kuzatilganda mana shu qaror bilan ma'lum bir tartiblar belgilab berilyapti-da. Shular xususida ham bir tel tomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz, unday holatlarda qanday ishlar amalga oshirilish kerak? Qonunchilik nuqtai nazardan bu shirkatlarga yoki o'sha boshqaruv kompaniyalariga qanday mas'uliyatlarni, vazifalarni yuklaydi? Boshqaruv organi qoshida avariya dispetcherlik xizmati joriy etilgan bo'ladi. Bu avariya dispetcherlik xizmati tuni kun, ya'ni 24 soat davomida xizmat ko'rsatadi aholiga. Agarda ma'lum bir hududda joylashgan ko'p kvartirali uy-joyda aholi tomonidan yig'ilgan majburiy badallar hisobidan qoplashning imkoni bo'lmasa, boshqa hududda joylashgan
avariya dispetcherlik xizmatidan foydalanish mumkin bo'ladi. Unga pul o'tkazish yo'li bilan, ya'ni shartnoma munosabati orqali kelishuv shartnomasi tuzib qo'yiladi. Ushbu hududda xizmat ko'rsatadigan avariya dispetcherlik xizmati tunu kun faoliyat yuritadigan bo'ladi. Ularga murojaat telefon orqali yoki shaxsan aholi tomonidan murojaat qilinganda zudlik bilan joyga chiqib o'rganishi belgilab qo'yilgan va qoidada ko'rsatib o'tilganidek, u yerda qoidalarda qaysi murojaatga, qanday avariya turlariga qanday munosabatda bo'lishi va qaysi tartibda xizmat ko'rsatilishi konkret ko'rsatib qo'yilgan. Masalan, tomlardan suv o'tganlik masalasi bo'yicha, quvurlardan suv yig'ilib qolgan masalalari bo'yicha ham konkret muddatlari ko'rsatib qo'yilgan. Masalan, 3 kun ichida joylarga chiqib bartaraf etilishi ko'rsatib qo'yilgan. Bizlarga ma'lumki, oldinlari ko'p kvartirali uy joylarda bu kabi muammolar ko'plab uchrab turardi va joylarga chiqib o'rganib muammolarni hal qilish muddati cho'zilib ketardi va aholini e'tirozlarga sababchi bo'lardi. Endi ushbu qoida bilan avariya dispetcherlik xizmati mas'ul xodimlari tomonidan joylarga belgilangan muddatlarda chiqib avariyani bartaraf etilishi va kelgusida bunday holatlarni takrorlanishini oldini olish maqsadida o'z faoliyatini muntazam ravishda professional tartibda amalga oshirish belgilab qo'yildi. Agarda o'z vazifasini lozim darajada bajarmagan taqdirda mulkdorlarning e'tirozi yoki murojaati natijasida shu huquqni muhofaza qiluvchi organlar yoki adliya bo'limlariga yoki bo'lmasa uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining tuman bo'limlariga qilgan murojaati natijasida ularga nisbatan chora ko'rilishi mumkin. Ha, demakki o'sha murojaatlarda o'z vaqtida ko'rib chiqilishi ham aniq belgilab berilyapti. Aniq belgilab berildi. Bu bilan kelgusida har qanday murojaatning o'z vaqtida ko'rib chiqilishi va har qanday muammoning o'z vaqtida hal bo'linishi ta'minlanadigan bo'ldi shu qoidalar. Mana hozir siz murojaatlar xususida to'xtalib o'tyapsiz. Bugungi kunda Olmazor tuman adliya bo'limi tomonidan aholi tomonidan kelib tushayotgan o'sha murojaatlar bilan ishlash yoki o'shalarga yangi qonun farmonlar, farmoyishlar haqida bir tushunchalar berish, tadbirkorlik subyektlarini bir qo'llab-quvvatlash, ularga chiqayotgan o'sha prezident farmonlarini, qarorlari, qabul qilinayotgan qonunlarni tushuntirish va yetkazib berish borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Olmazor tuman adliya bo'limi tomonidan aholiga huquqiy yordam, huquqiy maslahatlar ham berib borilmoqda. Shu bilan birga ularning huquqlarini himoya qilish maqsadida bir qancha choralar amalga oshirilmoqda. Bizaga ma'lumki, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risida qonunda ko'rsatilganidek, har qanday shaxs davlat organlariga murojaat qilishlari mumkin. Jumladan Olmazor tuman adliya bo'limiga ham ko'plab murojaatlar, fuqarolarning murojaatlari kelib tushadi. Ularning murojaatlarini belgilangan tartibda ko'rib chiqamiz va ularning manfaatlari yo'lida javobgar tashkilotlarga ta'sir choralari ham ko'ramiz. Masalan, tadbirkorlik subyektlarining murojaatlari, mana yaqinda bizaga murojaat qildi tadbirkorlik subyekti, ularni qiynayotgan masala bo'yicha biz joyiga chiqib o'rganib, ularning huquqlarini tiklab berdik. Shu bilan birga bizaga ma'lumki, joylarda joylashgan davlat organlari, tashkilotlari o'rtasida, shu bilan birga fuqarolar, aholi o'rtasida ham huquqiy ong, huquqiy madaniyatni oshirish vazifasi adliya tizimi xodimlariga vazifalardan biri hisoblanadi. Biz Olmazor tumanida joylashgan davlat idoralari, tashkilotlari xodimlariga targ'ibot ishlarini ham amalga oshiramiz. Bizlarning o'zimizda ish rejamizda belgilab qo'yilgan har oyda belgilangan tartibda ommaviy axborot vositalari orqali, radio tizimi orqali, internet tizimlari orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali ham ko'plab huquqiy maslahatlar, shu kabi targ'ibot ishlari ham amalga oshib borilmoqda. Bizaga ma'lumki, qonunchilikni lozim darajada bilish bu kelgusida o'zining huquqini himoya qilishini kafolatlaydi. Har qanday shaxs jamiyatda qabul qilinayotgan yangi qonunlardan, yangi normalardan, normativ huquq hujjatlaridan xabardor bo'lsa, kelgusida o'z huquqini o'zi ham himoya qila oladi. Huquqi buzilgan har qanday shaxs shu huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, jumladan shu adliya bo'limlariga ham murojaat qilsa, Olmazor tuman adliya bo'limi tomonidan huquqiy maslahatlar va huquqiy yordamlar berib boriladi. Demakki, aholini o'zini qiziqtirgan va qiynab kelayotgan masalalar o'z vaqtida yechimini topishda ko'maklashyapsizlar. Rahmat Zuhrobek, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Albatta, ushbu qarorning qabul qilinishi eng avvalo fuqarolar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarning o'z vaqtida yechimini topishda, shuningdek, ma'lum bir tizimdagi muammolarning vaqtida hal etilishida xizmat qiladi. Aziz tomoshabinlar, biz shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.